Yıllar davomida tarixi va taqdiri Turkiy elat bilan chambarchas bog'liq bo'lgan ko'p millatli Afg'oniston zaminida tinchlik va osoyishtalik o'rnatish mintaqamizda strategik barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlashning asosiy shartidir. Biroq dunyoning boshqa nuqtalarida nizo va urushlar avj olayotgan hozirgi sharoitda ushbu muammo xalqaro hamjamiyat e'tiboridan tobora chetda qolmoqda. Afg'on xalqiga insonparvarlik yordami ko'rsatish susaytirmaslik bu yurtdagi o'tkir ijtimoiy muammolarni hal etishga qaratilgan aniq mexanizmlarni ishlab chiqishga chaqiramiz. Bizga mintaqaviy sheriklik va barcha qo'shinlar bilan iqtisodiy hamkorlik jarayonlarida faol ishtirok etadigan tinch va barqaror Afg'oniston kerak. Biz ilgari surayotgan Trans-Afg'on temir yo'lini barpo etish tashabbusini aynan mana shu ezgu maqsadga xizmat qiladi. O'zbekiston Afg'on xalqiga bundan keyin ham zarur yordamni berib boradi. Termizdagi logistika xapi orqali gumanitar ko'mak ko'rsatishi, ta'lim markazida esa Afg'on fuqarolarini o'qitishni faol davom ettiramiz.